Assalomu alaykum, boy ota. Qoravoy, Krol brendga borsang, Madalyon brendidan Leon materialdagi ko'ylaklari kelibdi. 5 xil цвет idan menga bo'ladigan razmerini olib kel. Xo'p bo'ladi, bobojon. Bobo emas, Hoji bobo degin. Hoji bobolarga yoz mavsumiga to'g'ri keladigan Leon materialdagi Madalyon brendidan original Turkiyada ishlab chiqarilgan ko'ylaklarimiz kelgan. M razmerdan 7XL razmergacha razmerlari mavjud. M razmeri 60 kilo odamga bo'lsa, 7XL 140 kilo odamga to'g'ri keladi. Havo o'tkazuvchanligi yaxshi, yengi uzun variantda qilib ishlangan. Цвет larini ko'rib chiqamiz, narxlarini ham aytib o'tamiz, do'stlar. Ko'rib turganingizdek, ochiq ko'k цвет i, ko'rib turganingizdek, nefrit цвет i, бордовый цвет i, yana ham ochiq ko'k цвет i, har xil tushunib bo'lmaydigan цвет lari mavjud. Темный синий, yana ham nefrit цвет lari, keyin бежевый цвет i, ko'rib turganingizdek, ochiq ko'k цвет lari, темный синий, коричневый, keyin молочный цвет lari va хаки цвет i, ochiq синий цвет lari ham mavjud, do'stlar. Narxi xohlaganingizniki 240 ming so'mdan. Butun O'zbekiston bo'ylab доставка larimiz bor. To'liq videosini YouTube kanalimizga joylaymiz. YouTube kanalimizdan ko'rsangizlar bo'ladi. Bu videoni hoji bobolarga tashlab qo'yish esdan chiqmasin. Sizdan do'konimizda kutib qolamiz.